Bugun sug'urta va uning ahamiyati ko'plar uchun aslidek tushunarli emas. Ayrimlar uni faqatgina majburiy va foydasiz deb hisoblashi ham bor gap. Ammo sug'urta jamg'armasi orqali ajratilayotgan katta mablag'lar evaziga dardiga shifo topayotganlar ko'paygan. Ularning orasida hayotga kelganiga bor yo'g'i 1-2 yil bo'lgan kichkinagina jussasida katta dardni ko'tarib yurishga majbur bo'layotgan bolalar ham bor. Muxbirimiz Nafisa Qurbonova ana shunday muvaffaqiyatli o'tgan jarrohlik amaliyoti haqida hikoya qiladi. Biz o'sha kranial stenoz kasalligi bilan chalindik. Biz 3 oy oldin ham neyroxirurglarga borib, kerak bo'lsa Moskvalarga ko'rsatdik. To'g'risi $5000 ham Rossiyaga yetmaskan deb o'ylanib o'tirdik. Endi mablag' tomonidan ham. Ammo oilaning bu o'yi ijobiy tomonga hal bo'ldi. Operatsiya pulini davlat tibbiy sug'urta jamg'armasi to'lab berdi. Bunaqa operatsiyalar o'zi $3000, $3500 bo'lar ekan. Mana shu yerga kelib biz bepulga, bir so'm ham ishlatmasdan davlat jamg'armasi hisobidan biz operatsiya qildirdik. Jarrohlik amaliyoti ham muvaffaqiyatli yakunlangan. Tug'ma nuqson kasallik hisoblanadi. Onaning qornida ham kalla suylari vaqilib bitib qoladi. Shunaqa maqolda kalla suyining ichida bosh miya moddasi sig'may qoladi-da. Bunaqa bemorlar biza operatsiya qilib bosh miya qutisining ichiga yana qo'shimcha yaxshi muhit va qo'shimcha ichki bosim kamaytiradigan jarrohlik qilib beramiz. Agarda bunday xastaliklar vaqtida davolanmasa, turli salbiy oqibatlarga olib keladi, deydi shifokor. Qaralmasa bunaqa bemorlarga o'z navbatida yomon holatga olib keladi. Birinchi navbatda tutqanoq kasalliklariga. Undan tashqari yana bu bemorlarda ko'rish qobiliyati pasayib ketib qoladi. Ko'rniylar atrofiy uchrab qo'ygandan keyin bemorlarni davolash juda qiyinchilik olib keladi. Ham bemorning o'ziga, ham ota-onasiga, ham shifokor tomonidan ham ancha qiyinchiliklar sodir bo'ladi. Savol tug'iladi, bunday kasalliklar nima sababdan kelib chiqadi? Ko'p bitta sabablari mavjudki, bulardan eng asosiysi mana shu yaqin qarindosh oqibatlarning ko'plari ko'p uchraydi bular. Undan tashqari homiladorlik vaqtida onani o'tkazgan og'ir gripp asoratlari, ayniqsa mana Covid kasalliklaridan keyin ham mana shu gidrotsefaliya ko'p uchrashi. Undan tashqari yana homila bo'lishdan oldin ota-onasini tekshiruvlar o'tkazilmayotgani. Shu sabablarga ko'ra shu kasallik ko'p uchrab turadi. Oldin olishni nima qilish kerak? Albatta, bizani o'zbek xalqimizda qanaqa bo'ladiki, fotiha bo'lgandan keyin hamma bozorga chiqadi. Sarpo yig'adi, kiyim-kechak yig'adi. Aslida esa shifokorga borish kerak oldida. Shifokorga borib, analizani topshirib, mavjud bo'lgan kasallikni aniqlab turib, davolab turib, ana undan keyin to'yni harakatini qilish kerak bo'ladi. Bu kun Nafisa Qurbonova, Baxtiyor Jalilov, Toshkent.